Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida eng so'nggi yangiliklari bilan Football Time kanali. Futbol olamida yangiliklar ko'p va biz sizga ushbu yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Agar siz eng so'nggi futbol xabarlaridan boxabar bo'lishni istasangiz, u holda bizning kanalimizga obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Ushbu video ommalashishi uchun bir dona likingizni ayamaysiz degan umiddamiz. Biz siz azizlar uchun sifatli videolar tayyorlashimizda biz uchun katta motivatsiya bo'ladi. Barchasini bajargan obunachilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda biz videoni boshladik. Ronaldo Neymar'ga ciddi maslahat verdi. Brazilya terma jamoasi sobiq hujumchisi Ronaldo PSG forvardi Neymar Jahon chempionati 2022'dan keyin psixologga murojaat qilish kerak deya hisoblaydi. Bunday bosimdan chiqib ketish uchun men Neymar'ga psixolog xizmatiga murojaat qilishni maslahat bergan bo'lardim. Bunday bosim bir insonga haddan tashqari qiyinlik qiladi. Shunda Neymar yangi ishtiyoq va yangi xohish bilan qaytadi. Ammo shuni ta'kidlashni istardimki, futbolchilarimizning ruhiy holatini nazorat qilib borishimiz kerak. Biz uchun bu masalani hal qilish muhim ahamiyatga ega, ayniqsa gap butun dunyo kuzatadigan jahon chempionati haqida ketsa. Butun jahon Neymarni kuzatib turganda, men Neymarning ruhiy jihatdan qiynalgani haqidagi intervyusini ko'rganimda yuragim chilparchin bo'ldi. Unga qanday yordam berish mumkinligini bilishni xohlardim. Hozir bu haqida gapirish mumkin, ammo bizning paytda bu haqida gapirishmagan. U faoliyat davomida amalga oshirgan ishlarini qadrlamaslik mumkin emas. Albatta, barcha jahon chempionatida g'olib chiqishni istaydi, ammo bu oson ish emasligini barcha biladi. Bizda 5ta chempionlik bor. Bu borada barchadan ustunmiz, dedi Ronaldo Globo nashriga bergan intervyusida. Agar sizda urolog yoki ginekolog muammolar bo'ladigan bo'lsa, aloqa chiqinglar. Ayollarga ayol, erkaklarga erkak operatorimiz javob beradi. Erkaklarimizni shamollatib qo'yishadi. Shamollashda prostatitni davolovchi, farzandsizlik, bepushtlik bo'lishi mumkin. Shu narsalarni davolovchi maxsus tabiiy tayyorlangan pastalarimiz bor. Arab yong'oqlari esa befarzandlikda qiynalib yurgan opalarimiz, akalarimiz juda ham yaxshi yordam beradi. 3tasi birda komplektlarimiz esa erkaklarimiz uchun ham, ayollarimiz uchun ham befarzandlik holatida iste'mol qilinadi, masofa hisoblanadi. Farzandli bo'layotganlar ham juda ham ko'p. Aloqaga chiqishingiz mumkin. Qolaversa bizda jinsiy aloqa vaqtini cho'zib beruvchi maxsus spreylari, kremlari, mana bunaqa tabletkalari ham bor. Bir oy davomida skidka qilamiz. Videoni pastida nomer bo'ladi. Roma jamoasi o'yinchisini katta klub so'rayapti. Juventus klubi mutasaddilari himoya chizig'ini kuchaytirish maqsadida Roma yetakchisi Chris Smallingni to'ringa olib kelmoqchi. Angliyalik himoyachining shartnomasi mavsum oxirida tugaydi, lekin unda Romadagi faoliyatini yana 1 yilga uzaytirish huquqi bor. 32 yoshli futbolchining agenti James Featherstone mijozini boshqa klubga olib o'tmoqchi. Yaqinda bu mutaxassisga Inter vakillari aloqaga chiqqan edi. Juventus mutasaddilari ham Smalling masalasida uning agenti bilan muzokara boshladi. Tajribali himoyachiga jiddiy klublardan chorlab olayotganini inobatga olgan Roma sport direktori Tiago Pinto unga 2 yillik yangi shartnoma taqdim qilmoqchi. Ronaldo Madridda, u Real bazasida mashg'ulot o'tkazmoqda. Manchester United bilan shartnomasini bekor qilgan Cristiano Ronaldo faoliyatini qaysi klubda davom ettirishi so'roq ostida turibdi. Relevo nashri tarqatgan xabarga ko'ra, portugaliyalik futbolchi ayni paytda Madridda bo'lib turibdi. U Real Madridga tegishli bazada mashg'ulot o'tkazmoqda. Ta'kidlash joiz, qaymoq ranglilar ham aynan shu yerda shug'ullanadi. Qayd etilishicha, qirollik klubi rahbariyati o'z afsonasiga vaqtincha mashg'ulot o'tkazishga ruxsat bergan. Uning shu yerda ekanligidan foydalanib, akademiya futbolchilari uchun Cristiano bilan uchrashuv tashkil etildi. Avvalroq Ronaldo bir oyog'i bilan Al-Nasrda ekanligi haqida xabar bergandik. Saudiyaliklar sharafini himoya qilayotgan legionerimiz Jaloliddin Masharipov o'zi o'ynayotgan 7-chi raqamni unga berib 77-chi raqamni olgan deb aytilgan xabarlarda. Ko'ramiz, bu qanchalik haqiqatga yaqin. Hammasini vaqt ko'rsatadi. Jose Mourinho Portugaliyani boshqarishga rozi bo'ldi, faqat bitta sharti bor. Portugaliya terma jamoasi jahon chempionati yarim finalga chiqa olmagandan keyin yangi bosh murabbiy tayinlash dolzarb masalaga aylandi. Hozirgi murabbiy Fernando Santosning amaldagi shartnomasi 2024 yilga tuzilgan. Biroq ekspertlar bu mutaxassis tez orada iste'foga chiqarilishini ta'kidlashmoqda. Portugaliya futbol federatsiyasi terma jamoaga Romani boshqarayotgan Jose Mourinhoni tayinlash masalasini ham ko'rib chiqmoqda. Void Bell International nashrining ma'lum qilishicha, Jose Mourinho o'z yurti termasi ishlashiga qarshi emas, lekin federatsiya oldiga shart qo'ymoqda. Ma'lumotlarga qaraganda, 59 yoshli mutaxassis Portugaliya terma jamoasini qabul qilib olish barobarida Romadagi ishini davom ettirmoqchi. Uning rimliklar bilan amaldagi shartnomasi yakunlanishiga yana 1,5 yil bor. Portugaliya futbol federatsiyasi hali Mourinho talabiga munosabat bildirgani yo'q.